Gentrani kreditga olmasa, naqd pulga Nexia 2 oling. Тонировка siga necha oy ruxsati bor? 4,5 oy ruxsati bor ekan тонировка siga. Краска si top toza deyaptilar. Uka, javob deyaptilar. Masofa ballonlar ham qo'yib beribdilar. Ha? Sistema 200 dollarga qiling. Audio sistema 200 dollarga qilgansiz. Шумка bo'lmaganmi ishqilim? To'rtta eshik, шумка ham bo'lgan ekan. Propan mashina. Eng qizig'i, aka, propan. 5,5 ming dollarga shishkanadi deb o'ylayman. Gerb лобовой mi bu? Gerb. 4707 dollar, aka, unga to'g'ri kelmaydi desam. Sons Tramblyormi bu? Sons Tramblyor. Punti ham bor ekan. Sons gibrid. Punti ham bormi? 905 punti ham bor ekan. Shishkanadi deb o'ylayman. Yurgani qancha dedingiz? 188 ming yurgan. Bitta ichi bag'dana ko'rsatib bering, aka. Tiniq holatda ekan. Сразу olib bosib boradigan holatda. Video registratori ham bor. Mana. Tablolari ham terib bergan deyaptilar. Xudo xohlasa, shishkanadi deb o'ylayman. Past raqamdan qoldirib beramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.